Olib turibmisan? Video olib turibmisan? Qo'yasanmi shuni? Qadrli obunachilar, bugun ham sizlarga aytadigan yangiliklarim. Oldidasi keldingizmi? Mavzuda yana syomkami? Ay, shu oxirgisi, shuni bo'lib bering, xudo xohlasa, keyin ovqatingizni qizdirib beraman, yaxshimi dadasi? Yo'q, men sana o'zi bugun syomkaga chiqma dedim, to'g'rimi? Kasalsan, ovozing bo'lib turibdi, damingni ol dedim. Yana syomkaga chiqibsan. Hozir ham syomka turibsan. Axir meni kutib o'tiradilar, to'xtatib qo'ysam bo'lmaydi. Скидка larni ne deyam, obunachilarim so'rab o'tiradi, neda novi arzon aksiya, hammasini mendan ko'radilar-ku, dadasi, bilasiz-ku. O'zing aytib tursan, arzon скидка larni topib, syomka etib, montaj etib chiqaraman deb tursan. To'g'rimi? Obunachilarim kutib o'tirib turadi deysan. Qaysi biri bilib o'tiribdi? Qaysi bir tadbirkoring, qaysi bir obunaching bilib o'tiribdi sani shuncha mehnatingni? A, biladilar, xudo xohlasa 1 million bo'ling dadasi, nasib etsa ko'rasizki, Aryonda arqayin ishlayman, yaxshimi? 1 million deysanmi? Ava. 1 million emas. Agar bir oyning ichida 500 ming obunachi bo'lsa, agar no desang olib beraman. Bir oy ichida 500 ming bo'lavermaydi-ku, hali endi 260 mingga yaqinladik. Hech bo'lmasa bir 2-3 oy ayting dadasi. Yo'q, seni hurmat etsalar, seni kutib o'tirsalar. Olib turibmisan? Video olib turibmisan? Qo'yasanmi shuni? Ava. Bo'ldi, qo'y. Bugundan videoni yukla. Urganch buyum bozorini yukla, главный ga o'tirib qo'y, описание sini yoz. Agar 500 ming подписчик bo'lsa, bir oyning ichida no desang olib beraman. Aniq. Aniq. Video olib tursan. Managa mana. Dadasi, no desam aytasizmi? Gapim gap, no desang aytaman. Agarda hurmat etib, qo'llab-quvvatlasa obunachilaring olib beraman. During during. Asa bir iltimosim bor. Siz bilasiz-ku, 6 yil oldi karantinda bo'lgan to'yimiz deb qisinaman. Shu bu yil 2026da to'yimizni aytadi. To'y deysanmi? Avon to'y Yo'q, aytadi. To'y masalasini o'ylanib ko'rish kerak. Iltimos dadasi, xudo xohlasa 30 iyulda hamma obunachilarimni chaqiraman. Bo'ldi. To'ymi? Avon. Bo'ldi. Chiroylatib, buylasa to'yni nishonlaymiz. Agar shartim shart 30 iyulgacha 500 ming obunachi bo'lsa, chiroylatib to'yni o'tkazamiz. Bo'ldi. Men obunachilarimga ishonaman, xudo xohlasa albatta 500 ming bo'lamiz. Videoni yaqinlarga tarqatinglar va obuna bo'linglar. Hammangizni yaxshi ko'raman.